O'zbekcha gapira olasizmi? Men faqat birinchi hind odam. Oyoq kiyim qani? Uni 5 yil meni yuryapgan. Betimga yoqmayib. Hindistoni. ले जा सोनिए ले जा। Where from? Hindiston. Do you speak English, Russian, Uzbek? English, o'zbekcha. O'zbekcha gapira olasizmi? Bilaman. O, O'zbekistonda nima qilasiz? O'qish, aka. O'qishmi? Mototsikl birinchi marta minasiz O'zbekistonda. Hindistonliklar minganini endi ko'ryapman. Men faqat birinchi hind odam motorbike'da. O, birinchisi, o'zbekcha gapiradigandan ham birinchisi. Aka, shlem qani? Shlemsiz minmaysizmi? Uyalmanglar. Oyoq kiyim qani? Motorbike. Aka, o'zbekcha zo'r gapirar ekansiz. Ha. Qanchadan beri O'zbekistondasiz? 2 yil bo'ldi, aka. 2 yil bo'ldi. Mototsiklni qanchadan beri minasiz? Bir hafta. Bir haftadan beri. Ha. Oldin minmagansiz Hindistonda. Ha, Hindistonda bor. O'sha necha yil mingansiz Hindistonda? Hindistonda 18 yil, aka, keyingisi Filippinсdan, keyingisi O'zbekiston keldim. Vo, zo'r-ku. Tanishganimdan xursandman, брат. Al.